bosh og'risa doktorga bormasdan domlaga borib dam soldirish. Shu muammolardan bittasi. Shu kasalmas, shu esni ursa, balki shu burunni qiyshayish bordir, kislorod yaxshi aylanmayotganligi uchun miyaga yaxshi bormayapti odam. Kislorod tanqisligi deydi uni. Bunga ham esni uradi odam, kimdir ko'z deyish shart emas uning uchun. To'g'ri yondashish kerak hamma narsaga. Ilmiy asosda yondashish kerak hamma narsaga. Bu ko'zim uchyapti yo kimdir o'ladi yo kimdir tug'iladi. Endi siz bir asabiylashgan bo'lsangiz, tik bo'lib qolgandir ko'zi shu. Nervini tik deydi u. Davleniyingiz chiqqandirki, boshingiz og'riyotgandir. Osteoxondroz bo'lsa ham bosh og'rir ekan. Kunlar davomida og'rir ekan. Borib tekshirtiring. Hammasi yaxshi, davleniyam ham yo'q. Ko'zim tiniq, nafasim yaxshi, boshim og'riyapti. Borib tekshirtirsangiz yaxshi bo'ladi, xolos. Shuning uchun dinimiz aytadi, mana muammo bo'lsa dinimiz aytadi, dori ichingda Allohdan shifo tilang deydi. Biz ko'p misol keltirdik. Mana shu masjidimizga, mana shu tevara atrofdan ba'zi bir odamlar biz yomon odam demoqchi emasmiz. Lekin kelib o'zlarini ko'rsatishlari, ya'ni mana bu yerda bolalarni olib keladi o'zi kichkina bolalar. U burnidan oqqan bechora, ko'zidan yosh oqqan, burnidan mishqisi oqqan shamollayotibdi bola. Doktorga bormasdan kelib dam soldiradi, insof bormi o'zi? Bolaga nisbatan shafqatli bo'laylik-ku. Bu 21-chi asr, axir 18-chi asr fikr farosat bilan tugatdik bu narsani. Agar dam bilan ish bitganda edi, Payg'ambar alayhisolatu vasallamni tibbi nabaviy degan narsa ham vujudga kelmasdi. Bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, meni qornim og'riyapti" desa, "Asal ichgin" dedi. Bir kun asal ichdi. Ertasi kelib, "Ya Rasululloh, og'riyapti" desa, "Asal ichgin" dedilar. Shunday qilib 3-4 kun azoblandi shu odam. Rasululloh bitta asal ichgin durdilar. Oxiri bosildi. Aytdilarki, "Fihi shifaun lin-nas" deb Alloh taolo va'da qilgan. Asalda odamlar odamzodiga shifo bor deganlar. Bugungi kunda shu narsa anchadan beri isbotlangan. Odamlar bu asalni tabobatlarga murojaat qilsangiz, massaj ham qiladi, ichadi ham, ko'ziga ham tomizadiganlar ham bor. Asal shifo. Bu tabobat, meditsina degan narsalar vujudga kelmas. Bu Ali ibn Abu Ali ibn Sinolarning keragi ham yo'q edi agar faqat dam bilan yurish mumkin bo'lganda.